Assalamu alaikum dinleyiciler. Ben Adile Feruza Marifovna, vrac otolaryngolog. Bugün biz siz bilan gaymarit, ko'p uchraydigan gaymarit tashxisi bilan kasallangan bemorlarni qanday davolanish uslublari bilan tanishib chiqamiz. Biz bilamiz, burun yondosh bo'shoqlarini yallig'lanishi umuman sinusit diagnozi qo'yiladi. Lekin aloqada qarab chiqilganda yuqori jag' bo'shlig'i yallig'langanda gaymarit, peshona bo'shlig'i yaralanganda frantit, etmaydal bo'shlig'i yaralanganda etmoidit va asosiy bo'shlig'i yaralanganda sfenoidit tashxisi qo'yiladi. Ko'p uchraydigan masalan gaymarit tashxisi qo'yilgan bemorlarni qanday davolanamiz? Biz bilamizki, bu bemorlarda burun bosh og'rig'i, burun bitishi, burundan ajralma ajralishi bilan tashxisi shikoyatlari bilan bu bemorlar kelishadi. Yiring agarda bo'shliqda gaymar bo'shliqda yiring quyuq bo'lib, to'liq bo'lgan bo'lsa, biz albatta bu bemorlarga prokol usulini, ya'ni teshib yiringni u yerdan to'liq olib chiqib tashab, qisqa muddatda davolanishni. Bir marta teshgandan keyin ularga u yerga kateter qo'yishni tavsiya etamiz. Va kateter orqali bir necha bor ushbu bo'shliqdagi yallig'lanishni to'liq bartaraf etishni tavsiya qilamiz. Lekin ko'p bemorlar bu uslubga qarshilik ko'rsatadi. Chunki bu uslubni o'ziga nisbatan og'riqli hisoblashadi va bemor o'zini psixologik tayyor deb hisoblamaydi bu uslubga. Ular ko'pincha teshmasdan turib, kukushka usulida davolanishni afzal ko'rishadi. Lekin shuni aytib o'tish kerakki, bu kukushka metodi burunni bir tomon bir bo'shlig'idan suyuqlik jo'natib, doridan jo'natib, ikkinchi bo'shliqdan vakuum bilan tortib olganimizda burun yondosh bo'shliqlaridagi yiringni to'liq olib bera olmaydi. Chunki burun yondosh bo'shliqlari burun yo'liga juda kichkina savustya, 1 sm, 1,5 sm savustya bilan aloqada bo'ladi. Bu kichkina savustyadan yiringni bo'shliqdan to'liq olib chiqib bo'lmaydi. Lekin ayrim bemorlar aytishadiki, yo'q, men kukushka metodi bilan tuzaldim-ku degan fikrni bildirishadi. Bu fikrni bildirishga sabab hamma 99% vrachlar gaymarit davolayotganda kukushka bilan birga antibiotik va qo'shimcha dorilarni tavsiya etishadi. Bu antibiotik ta'sirida bemorda yengillik bo'lishi mumkin. Lekin kukushka bilan davolanganda quruq antibiotik bilan asosiy klinika belgilari sayozlanib, bu gaymarit tashxisi bu bemorga surunkali formasiga o'tib qolish xavfi juda katta hisoblanadi. Shuning uchun gaymarit bilan tashxisi qo'yilgan bemorlar doktor bilan maslahatlashib, qaysi uslubda to'liq davolanib ketishini ko'rish kerak. Agarda gaymarit tashxisi qo'yilganda rentgen tasvirlarida to'liq quyuq yering bo'lmasa, faqat devorlari qorong'ilanish bilan shamollash bilan kechadigan bo'lsa, unda tavsiya qilingan dori moddalar bilan, dori muolajalar bilan birga kukushkani olib borish mumkin. Agarda gaymarit tashxisi qo'yilganda rentgen tasvirida to'liq bo'shliq yeringi to'lgan bo'lsa, unda juda yaxshi og'riqsizlantirish orqali bir marta teshib prokol qilib, ichidan yiringni olib, u yerga kateter qo'yib qo'yib, davolanishni to'liq olib borib, surunkali formaga o'tkazmaslik kerak. Shuning uchun bemor gaymarit tashxisi qo'yilganda tanlov usuli beriladi va bu tanlov usulini bemorga to'liq tushuntirib beriladi. Shundan keyin bemor surunkali formaga o'tib qolmaslik kerak va bo'lar bo'lmasga antibiotik tavsiya etib, bemorni bu antibiotik ta'sirida jigarini, oshqozoniga, buyragiga asoratlar qoldirmasdan davolanishni afzal ko'riladi. Buni hammasini doktor bilan birga maslahatlashib qilinadigan narsa. Rahmat sizlarga.